Abduqodir Husanovga bu o'yinda umuman ish topilmadi. Manchester City ikkinchi o'rtoqlik uchrashuvini Koreya K-ligi yulduzlariga qarshi o'tkazdi. Birinchi bo'limdan so'ng hisob 1-3. Abduqodir Husanov o'yinni asosiy tarkibda boshladi va ikkinchi bo'lim boshida zaxiraga olindi. Husanov markaziy himoyada Diash bilan juftlikda harakatlandi. Enzo Maresca ham xuddi Pep Guardiola kabi Abduqodir Husanovdan so'nggi markaziy himoyachi sifatida foydalanmoqda. Bugungi uchrashuvda Husanov umuman himoyaviy harakatni amalga oshirmadi, chunki raqib deyarli xavfli vaziyat yarata olmadi. O'tkazib yuborilgan yagona golni ham bemalol Ruben Diashniki desak bo'ladi. Markaziy himoyachimiz 30 tadan ko'p uzatma berdi va faqatgina bittasi noaniq chiqdi. Uchrashuvdagi birinchi gol ham Husanov boshlab bergan hujumdan so'ng kiritildi. Manchester City keyingi o'yinni 9-avgust kuni Atletico Madridga qarshi o'tkazadi. Bu so'nggi o'rtoqlik uchrashuvi bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? Husanov Manchester Cityning yangi mavsumda asosiy himoyachisi bo'ladimi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldirib, sahifamizga obuna bo'lib qo'ying.